Yengil kunlaringda Allohni tanigin, yengil kunlaringda Allohni tanigin, yaxshi kunlaringda, mashaqqatli qiyin kunlaringda Alloh seni taniydi. Allohga inobat qilish degani Allohga qaytish degani, Allohga iltijo qilish degani, Allohga yolvorish degani inobat. Inobat ikki xil bo'lar ekan. Rububiyat inobati, ulug'iyat inobati. Rububiyat inobatini hamma qilar ekan. Mo'minmi, kofirmi, erkakmi, ayolmi, olimmi, omimi, boymi, kambag'almi, millati, irqi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar odam zoti borki, rububiyat inobatini qiladi, iltijosini. Qachon qiladi? Samolyot silkinishni boshlaganda ateist ham nima deydi? Ey Rob deydi. Kemaga chiqib katta to'lqinlarga kema urilib, chaqilib, to'ntarilib ketishiga xavotir bo'lganda ey Xudo deydi. Ateistligi ham esdan chiqib qoladi, mulhidligi ham yoki dinsizligi ham. Bu majburiyatdan-da, Allohni tanimaydi, lekin boshiga musibat tushganda Alloh deydi. Endi ulug'iyat inobat qanaqa bo'ladi? Yengil kunlarida ham Allohni taniydi, yengil kunlarda Allohning hukmida, yengil kunlarda Alloh taologa yaxshi ko'rib ibodat qiladi. Endi bunaqa bandasini Alloh qiylangan kunida albatta o'zini holga tashlab qo'ymaydi.